Xullas, Elmurod Marg'ilonli bo'lasam, siki bo'yni emas, sikaman senaqa to'taqlarni. Ulug' akamga nima deding, to'taq? Suvaylaringni sindirib olib, uqalab yuboraman, barmoqlaringni uzib yuboraman. Muvozanatlaringdan, ramkalaringdan chiqar, ustilaringga, biqinlaringga, jog'laringga sakrab o'ynayman. Hozir mana men Toshkentdan Marg'ilonga yuryapman, sikaman Marg'ilonliklar, to'taqlar. O'zlaringni o'zlaring ulug' akamga sashashibsan, to'taqlar. Barmoqlaringni sindirib, suvaylaringni uqalab yuboraman. Polaponga nima deding yodgorga? Sikaman senaqa to'taqlar. Gandon, men Sharxonovskiy amakiman, sikaman butun Marg'ilon deylar. O'zingdan o'zing kelib olib, ulug' akamga tashlabsan. Barmoqlarini sindirib uqalab yuboraman, to'taq, suvaylaringni.